Afandi bilan jo'rasi ichib mazza qilib, chakib, kayf qilib o'tirgan ekan, eshikka zvonok bosilibdi. Zvonokka kim u? Debdi afandi. Eshikdan biza militsiya biza debdi. Biza militsiya cho'qirganimiz yo'q, biza asal qizchalardan cho'qirdik debdi. Bilamiz siz cho'qirganingiz yo'q, sizni qo'shnilaringiz bizani cho'qirdi desa. Sizlarni o'sha qo'shnilarimiz cho'qirgan o'shalar qilib versin, biz lufcha asal qizchalarni kutamiz. Bitta negr ayol ginekologga keldi. Ginekolog oyog'ini ochib o'tirgan ekan, ginekolog o'shaqa qarab o'tirib, o'ylab, yana qarab o'tirib, o'ylab, oyog'idan qars qilib urib, "Bo'lla" debdi, "Olaman" debdi. Nimani olasiz doktor debdi. Qapqara Malibu, qapqara salonlari ko'zimni qapqara tonirovka qilingan Malibu'dan olaman. Bitta ayol ginekologga kirib, oyog'ini ochib o'tirgan ekan, doktor buni qarab, oyog'ini arasiga qarasa, shunoqangi uzun bo'lib ketgan ekan sochlari. Keyin aytdi, "Apajon" debdi, "Sizga yoqadimi shuncha debdi o'stirib yurish" debdi. Bu debdi gigiyenaga ham to'g'ri kelmaydi ki debdi. "Bilasizmi doktor" debdi, "Mani erim tozalagan ruxsat bermaydi" debdi. Doktor achchig'i kelib, "Eriz qeraydi" debdi. "Erim zalga o'tiribdilar" debdi. Zalga chiqib qarasa, bitta erkak o'tiribdi, olib kiribdi. "Bu nima edi" debdi. Kim bu? Erkakkina kulib, "Mom bu" debdi. "Bu bilaman momligini" debdi. "Nima unga" debdi. "Sochlari" debdi. "Jamalak to'qsa bo'ladi" debdi. "Shu jamalak to'qilayotgan sochlar" debdi, "sizga yoqadimi" debdi. "Yo'q, yoqmaydi manga." "Nimaga bemasa ruxsat bermaysiz tozalagan" desa, "Manga farqi yo'q, tozalasa tozalaversin" debdi. Keyin doktor ayolga aytib, "Mana eriz ruxsat beribdi-ku tozalagani" debdi. Doktor, "Bilasizmi, bu mani erim emas" dermaydi. Hammaga alangali salom, yoqqan bo'lsa like bosing. Agar sizda yangi qiziq latifa anekdotlar bo'lsa kommentariyaga yozing. Biz o'qib chiqarishga harakat qilamiz. Podpiska tugmasini bosish esingizdan chiqmasin. Eng yangi latifa anekdotlardan birinchi bo'lib bahramand.